Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun Namanganda, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Toshloq degan ko'chasidamiz. Drabilkalarda vapshi udarlari, zo'rlari bor ekan, hatto usta akamiz o'zlarining qo'llari gul akamiz ekan. Mehnatlari gap yo'q. Hozir drabilkalarda qanaqa yem ishlab chiqaradi? Dastavkasi qanaqa bo'ladi? Narx-navosi qanaqa? 200 gramda ishledim, 380 ishledim. Hammasini to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz video davomida va yem chiqarib ko'rsatamiz. Qancha minutda qancha yem ishlab chiqaradi? Nechta molga, nechta qo'yga yem ishlab chiqarsa bo'ladi? Yemlarimiz turibdi. Agar siz kanalimizda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, mehmon bo'lsangiz, podstavka tugmasini bosib qo'ying. Sizga shunaqa foydali, kerakli, qiziqarli videolar birinchi bo'lib borib turadi. Klass tugmasini bosib, bizning kanalimizni qo'llab-quvvatlab kommentariyaga kami ko'sti bo'lsa va keyingi stanovlar qanaqa stanovlar chiqarishligimizni xohlayotgan bo'lsangiz, ana shuni yozib kelsalaring, biz iloji boricha sizlarni kommentariyalar bo'yicha video chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lmasam, sizlarni ko'p kutilmagan holatda videolarimizni boshladik. Aziz obunachilar, bo'lmasa videolarimizni boshladik. Mana mutaxassis akamiz, hozir Namangandamiz. Qarang, bu drabilkamiz eng kichkina variant. Yo, bundan kichkinasi bor, hozir tayyor usvet tayyorlamadik. Usvet qilinmadi. 3000 oborot bo'ladi. 1.5 kilovatli motor, undan ko'ra nisbatan kichkinaroq motorimiz bo'ladi. 1.5 kilovat 3000 oborot. 3000 oborot. U faqat somon, beda, yantol, yer yong'oq, moshpilak, makka poyo, quruq hashaklarni chiqazadi. Faqat quruq bo'lishi kerak. Ko'l bo'lsa chiqarilmaydi. Ko'l nam chiqazmaydi. Ko'lni chiqazadi, ob-havoda izolyatsiyadan suv o'tib ketsa motor kuyadi. Nam da umuman chiqazmaydi, nam o'ralashadi. Iloji boricha nam ho'l narsani umuman buning ichiga solib olmas ekan. To'rt xil setkasi bor. Setkalari bu hashakka moslangan, yirik chiqadi molga, bu kepak chiqadi, bu yorma qilib beradi. O'zida ham bor. 20 tali setka bu, qo'yga hozir bir chiqadi, somon bu narsalarni chiqazib beramiz. O'sha eng arzonimiz, bu bunkerincha kichkinroq bo'ladi, deyapsizmi? Bunga nisbatan. Mana bunkerincha kichkinroq bo'ladi. Puli o'sha eng arzonimiz. 1.600.000 qilib beramiz. Xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi, lekin mana bunkerimiz kichkinaroq va motorimiz boshqa motor bo'ladi. 1.5 kilovatga 3000 oborot. Endi bu 1.600.000 so'm bo'ladi o'sha eng arzonimiz. Buni hozir 3000 oborot. 2 kilovat 3000 oborot. Universalni. Bir bor narsani chiqaradi. Ha, bu quruq bo'lsa bo'ladi. Don, dun, hashay, bug'doy bir kvator ko'rsatib beramiz hozir. Somondan boshlaymiz. Mana apparat yurgizdik. 200 yemaganmi? 2 million 200 ming so'm. O'tirganda bir aytaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, somon mana aziz obunachilar, mana hozir yem tayyor, уже nimaga kepak aralashtirib berilsa bo'ldi somonda. Sal namlab turib. Jicha namlab turib, ozgina kepak aralashtirib bersangiz molga bo'laveradi. Somon ichida tuproq bor ekan, kesak tutab ketdi, changi. Ichida iloji boricha tosh, temir, hop, qattiq jismdan tushib ketishdan ehtiyot bo'lish kerak. Qattiq jismlarga ehtiyot bo'lish kerak. Hop. Buni narxi? Buni 2 million 200 ming qilib beramiz. 2 million 200 ming so'm qilib beramiz. Maktabga chiqarsak, masalan, shu apparatdan buni nima 200 gramda ishlayapti adashmasam? Mana datchiklari bor. Mana 200 gram mahsulot tayyor qilib kelgan. To'k hozirgi kunda hamma yerda tushdi. Iloji yo'q. 8197 200 o'ynab turibdi to'k, chunki hamma nimadir ishlatyapti, isitish kerak. Shuncha to'k pasayib ketdi. Eng minimum 200 to'k bo'lishi kerak. 200 bo'lishi kerak. 200 pasayib ketsa yaxshi ishlamaydi. Ishlatmagan yaxshi. Ishlasa ham ishlatmagan yaxshi. Ha ha. To'k yaxshi paytda ko'rib 1 soat ishlatilsa, masalan 1 haftalik masalan uy sharoitida hashay chiqarib beraveradi. Bemalol chiqarib beraveradi. Ha, knopkani bosamiz. Drabilkalarimiz vapshi uzunlari eng kichkina arzon hamyonbop hamma oila ota bo'ladigan darajadagi drabilkalarimiz.
Mette paya halat kalmadı. Paya yok ucu. Mol giyen koygen git orada. Koy giyen, mol giyen. Yürük maydalini ligroklık savar. Turku set var. Maşı setkemizi almıştıramız. Setkeden taşkarı. Bana yan halatı kursat veremiz. Bana. En adlı bana şuna bitti 17 gelki bu şeydi. Setke almıştırısı bol orada. Setken almıştırış kolay iş. Hocalık ki tez rak iş biterdi bana. Setken alıp taşlayınız. Bunu özde bana tepeye paske çıkıp çıkardığına koyuyoruz. Ligrokyası var. Ligrokyası var bana. Pasra halatı koyup. Moşbalık, bede. Hop, yer yong'oq poyi, makka poyi, sal yirikroq chiqazamiz deysa. Oddiy buni aziz obunachilar oddiy uy sharoitida mana 220 da turibdi, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Kulchatlaringiz ham yo'q, ko'rsatdim, to'kinni ham ko'rsatdim. Oddiy uy sharoitida o'zlaringiz ishlab chiqaryapsizlar. Bunga 380 to'k kerak emas. Yaxshi tomoni, plus tomoni. Neşte mal koyuge bu işlep çıkar verirler bir günde. Ya sahatı gelme. 30'da 40'da sahatı gelme yok ki kanaka bir günde gelme. Ya mesela hocalıydı bu 30'da 40'da koyları bosa. Bu şey koyuluyor ki don diyen. Hop don diye etkisi verir. Haşayda 100'de koyuyor etkisi verirler. Haşayda 100'de koyuyor etkisi verirler. Don'da 30'da 40'da koyuyor etkisi verirler. Çünkü ertelerde kez gibi bunu gazla verir işler sormayın. Bir saat 2 saat işlerdiler yeter ha? Bir saat 2 saat işlerdiler. Normal yeter. Mana endi hozir moshpalak. Ko'pchilik muammo deydi, moshpalak chiqarmaydi, chiqaradi degan savol javoblar bo'ladi. Bu ham quruq bo'lish kerak. Ha, koyuyor, maviyen var orada. En mükemmel. Yusuf kedi orada. Ha, koyu rutun komedi. Maydala orada. Koyanı kinal mıydı orada? Ha, at koç kaz mıydı? Kelteler ort koladı mesela kopçili bilirdi. Yeri onu aldı, maş belaydı. Bunda bana kelteyi komedi. Hop, şimdi bunu don gemoflimiz değilse. Yani şu, bunu boşaltalımız. 17 gelip yani. Bütün boşaltış geri. Ha, ahli. Çünkü tadım. Aytoring. Hop, buni endi ikkinchi vazifasi. Maydaroqni qo'yish kerak donga. Hop, og'lasa qo'yga bo'lsa, yorma setga qo'yishadi. Molga bo'lsa, mayda setga. Mayda setgani qo'yilsa, eng mayda setga. Eng mayda shu. Yopish kerak, mayda zo'r qolmasin kerak. Maydalanib shundan o'taveradi. Endi menimcha obunachilarimizga mana shuncha pulga olyapsiz, 2 million 200 ming deyapsiz buni. Qanaqa garantiyalar beradi usta deb so'rasa kerak. Mana shu narsa, mana shu savol menimcha eng qizig'i bo'lsa kerak. Qanaqa garantiyalar bera olamiz apparatga? Apparatni umriga garantiya bermaymiz. Umriga garantiya berilmaydi. Mahsulotlarni chiqarishiga, mahsulot sifatiga, aytilgan razmerda chiqarishga garantiya beramiz. Lekin uni 5 yil ishlaydi, 10 yil ishlaydi, umriga garantiya bermaydi. Agar xohlasa doğru işletirse, kanun kaydalarına instruksiyelerini veririz. İnstruksiye boyunca işletirse, hizmet kılırdı. Eğer pakize kılıp, taze kılıp, trolley işletilediğin olsa, Türkiye'nin 220, 210, en pas 200 Türkiye'de işletilediğin olsa, hizmet kılırdı. Şimdi bu, donbukeri. Donbukeri koyuldu. Şimdi bunge. Makka solamiz. Hop, menga buni qo'yib qo'ydim, ko'rinishki. Mana hozir mahsulot ko'rsatish uchun Atilov akamizga rahmat. Hop, qo'ydilar. Hozir don bilan mudoy ham bor tayda. Mudoy ham bor. Doni ham bor, mudoy ham bor. Thank you.
ustiga. Un bo'lib qoldi o'sha salkam. Kepay. Mana. Endi bu manimcha nimaga ham jo'jalarga ham bo'ladi? Jo'jaga bersa ham bo'ladi. Chunki bundan molga ham, qo'yga ham, jo'jaga ham, parandalarga ham ketaveradi. Bu shu narsa quruq somonmi, nimasi olmaydi masalan? Setkadan o'tadi. O'taveradi. Ha. Mash maydadan ham o'taveradi. Maydadan ham o'tadi. Endi aziz obunachilar hayron bo'lmaymiz, bu teshik nima qilib kelganini, shu nimani makkani solinsa shaydan to'kilaveradi. Bug'doy solinganda, bug'doy solinganda skotch bilanmi sal kichraytirib qo'yishadi. Bug'doy bug'doyda. Ha, bug'doy ko'p chiqishi kerak. Bug'doy agar solinadigan bo'lsa sal kichkinroq qilib bergan. Hozir krishkasi mana ligrovka bilan qilib qo'yamiz. Mana. Qaysi razmi kerak bo'lsa, o'sha razmi. Katta kichik qilib olaverar ekansiz. Katta kichik bo'laveradi. Endi bunisi bu apparatimiz. Yo'q, bunisini ko'rsataylik birinchi. Ha, buni hozir buni ko'rsataylik. Buni ko'rsataylik. Bu ham xuddi shunaqa. Xuddi shu apparatimiz, sal kattaroq variant-a. Katta variant. 4 kilovat. 3000 aborot. Undan 2 barobar. 4 kilovat, 3000 aborot. Motorimiz kattaroq. Ishga tushirish uchun pus tugmasi bosib turiladi. Tezlik olguncha. Aborot olguncha. Aborot olganingizni qo'yib olasiz, ishchi holatda ishlaveradi. Bunda ham 220 nima datchik bor. Ha, datchikda hammasi bo'ladi apparatlarda. Tokni ko'rsatibdi naprejeniya. Sababi yo'q, qish kelyapti. Tok pasayishi mumkin. Tok pasayadi. O'zbekiston territoriyada juda kamdan kam joyda tok endi bundan 220 bo'ladi. Aks hamma joyda tok pasayadi. Xo'p, apparatni zaishlash uchun qo'yilgan tok pas bo'lsa, o'sha holda ishlatmay qo'yishaveradi himoyasi uchun. 200 dan past bo'lsa ishlatmaslik kerak. 200 dan past bo'lsa ishlatmaslikni tavsiya qilamiz. Ishlaveradi. Qaysi joyda ishlatsa ko'payadi. Ehtimol kuchayadi. Ha. Shuni hisobiga maslahat beraman. 200 dan past bo'lsa ishlatish. Hamma 220 da bormas qadatchingiz. Ha, hammasida bor. 220. 380 da naqa bo'lmaydi. 380 da katta nimasi bo'ladi. Shit bo'ladi. Shit bo'ladi. Xo'p, aziz obunachilar, buni puli. Buni 2600 000 qilib beramiz. Bo'ladi. 2600 000 qilib beramiz. Dastavkasi qana bo'ladi? Vodiy ichida, Toshkent. Vodiy ichi Toshkentgacha aerodrom qo'yiliq bepul. Dastavkamiz bepul. Yo'q, kelishilgan. Yo'q, kelishilgan holatda. Puli 2600 000 so'm. Hozir birinchi ko'rsatganimiz. Bu 2 million 200 000 so'm. Bundan kichkinroqi ham bor ekan, 1 million 600 000 so'mdan boshlanar ekan. Bunisi 4 kilovat, 3000 aborot. Ikkita tomonga chiqadi. Bir vaqtning o'zida ikkita tomonga. Xohlasa, masalan, tovuq boqadiganlar bo'lsa, tovuqni masalan bitta jo'jasi bo'lsa, kattaroq tovuq bo'lsa, ikki xil setga qo'yib qo'yishsa, bir vaqt o'zida ikki xil razmerda ham chiqaveradi. Bu tomonga qo'y, bu tomonga masalan tovuqqa chiqaveradi. Chiqaveradi. Xohlasa, ikki xil razmerda don, ikki xil razmerda xashak, qaysi holatda bo'lsa, mana shu kichkina apparatimiz nima ish qilgan bo'lsa, shu ish qiladi. Xuddi shu ishni qilaveradi. Faqat bu baquvvat. 4 kilovat bu. Tez chiqadi ham, i apparat yaraq ko'proq ham chiqadi undan, unga nisbatan. 2800 ming bu. Bu 2800 ming. Xo'p, endi bundan keyin bunimizni ko'rsatar ekanmiz. Bu silos 3 fazali silos apparatimiz. Bu endi 220 ga ishlamas ekan 380 ga ishlaydi. 380 da ishlaydi. 7.5 kilovat motor, 3000 aborot. 3000 aborot. Adashmasam 3 osi ham, 3 to'rosi ham 3000 aborot ekan. Hammasi 3000 aborot. Hammasi bir xil 3000 aborot, faqat kilovatda almashar ekan. Farqi bor. Silos chiqargan. Mana silos chiqarganmiz. Mana. Jaguar traktor ham kombaynda ham dam oladi. Poya butun qolmagan. Barg o'tadi to'g'ri, barg iloji yo'q. Barg yumshoqlik hisobiga o'tib ketaveradi. Asnoda tanal poyasi o'sha qattiq joyi maydalanib ketgan. Molga ham qo'ygan ketaveradi. Molga ham qo'ygan ketaveradi. Yo, hozir ishlab ketdi, ishlab turibdi. Chuvoq qo'ygan ko'rsatdim. Aziz obunachilar, ozroq bo'lsa ham silos chiqarib ko'rsatib beraylik dedim, chunki manimcha sizlarga juda ham qiziq bo'lsa kerak. Mana shuni hozir, mana hozirbatta chiqarib o'rilgan, no bir qator yana yangisini chiqarib ko'rsatib beramiz. Aziz do'stlar, mana silosimiz keldi. Juda ham uzoq kutdik silosimiz kelishini. Mana hozir mana shuni ta tushuntirib ketaylik, yaxshi tomoni. Shit zashita. Himoyasi. Motor kuyib qolmasligi uchun yordamchi. 5G3 moslama puskatel qo'yilgan. Bu motorni masalan nagruzka kelsa, faza bitta, uchta faza bo'lsa, bitta fazada tok yo'qolib qolsa, avtomatik uzadi. Tashlab, sababi agar bu bo'lmasa 10 sekundda motor kuyadi.
Bundan beri kış geldi, sivetti, uçurup yokuş köpeydi. Uçurup yokken hal etti. Etibarsız olup haşakı getken bu seyiz, ya bu don çıkaz etken halde bunkeri tuğdurup koyup işletken bu seyiz, başka iş bilen şorlan etken bu seyiz. Etibarsız koyuyuz, aparat kuyuyordu. Şunu aldın alın, şu bunlar maslama koyuldu. Ustaşa varadı. Avtomatik uzadı, şu bunlar siz yokma geniş yonmaydı. Hop, bu aparat doğru olan hal etti, yaşlı sivet yonup duradı datçik. Noturlusa kızıl oladı. Noturlusa kızıl oladı. Harika, yaxshi ona. Mana shu apparatni olsam kerakli apparat ekan, chunki apparat noto'g'ri ulab berish mumkin. Uch fazada bilib aniq bila olmaysiz, to'g'rimi? Bitta ulanganda sarasi bilib bo'lmaydi. Bilib bo'lmaydi. Mana shu apparat yashil yonsa, znachit sizlar apparatni to'g'ri ulagan bo'lasizlar. Hop, endi bu pustkani yoqamiz. Apparat ishga tushadi. Bu samolyot kichikroq motori bo'lsa kerak, ovozni o'zlaring eshitdingiz. To'xtatmadim videoda, chunki o'zlaring ko'ringlardim. Mana o'sha seriyasimiz chiqarib berdi. Maydalab tashlagan. Faqat bay o'tib ketar ekan. No, maydalab beradi, qo'yga ham, molga ham ketaveradi. Kombayn tayda qolib ketgan. Tekis emas. Agar tekis bo'lsa, agar chiroyli poya bo'lsa, ya'ni o'rilgan bo'lsa, yana ham maydalab beradi. Tez ham bo'ladi ishimda oldiga. İ yana da mayda bo'lar. Vaqti soch tolaga o'xshaydi, mayda chiqadi. Bunga nam sol bo'lmaydi. Farqi? Nam ham sol uradi. Yo'q, qiziq yo'q. Xohlasa buni yopamiz. Mayda bitta bunker chiqazamiz. Bu yoqdan chiqish qilib donam mayda degan qilib beramiz. Iloji bor. Ha, 1 soatda masalan ketib 1 tonnagacha olmaydi deydi. Mana shu apparatimiz 1 soatda 1 tonnagacha. Yo'q, uch vaqta yo'q, uka. Biz adirda ishlaymiz-da, buni olib tashlaymiz. Motorni olib tashlaymiz. Buni o'rniga benzin motor qo'yamiz. Bitta kalitda zavod bo'ladi. Haqiqiy samolyot bo'lar ekan-da bu apparatimiz. Bitta kalitda zavod bo'ladi. Dona hashak ham quruq hol qizib. Lubo narsani chiqarib yuboradi. Bu eng yaxshi tomoni holdan ham chiqarib yuboradi. Qolganlarimiz hol chiqara olmaydi, qiynaladi-yu. Bunimiz holdan ham chiqarib yuboradi. Buni ham xohlashga, masalan, 200 gram desa 200 gram arasi ber. 200 gramga osla beraverasiz. 200sin, 200sin. Benzin desa benzin. Gaz. Xohlasa, ya gazga endi hozircha sharoit uni qilib ko'rmaganmiz. Qo'limizdan kelgan narsani gapiryapmiz. Xohlasak kichina variantda 220 hol quruq donni ham chiqadigan qilib beraveramiz. Demoqchi bo'lganimki, endi benzinga yurgan mashina gazga ham yursa kerak, menimcha icha sekinroq bo'lsa ham. Endi u motoblokchi yoki kerosin yoki benzinga yuradi, endi gaz. Ну, iloji bor, benzinga ham yurgizib beraverar ekanlar, 220 ga ham 380 ga. Xo'p, xolasa balki gazga ham moslab berishar. Ha, haligi orzoro variant demoqchiman. Tanjoning sog' bo'lsin. Bunga endi shoxshabbi mana yangi har sezonda butaladi daraxtlar. O'tirganda ko'p joy egallamasa mol qo'yib yuborsin deb sovursin, shu holatda chiqadi. Shoxshabbani chiqarib yuboradi. Qanchalik qalinlikda solsak bo'ladi bunga? Endi qalinligi diametri mana shuncha bo'lsa ham. Mana mana shu bir primerni bir 5-10 santimetrli. Ha, teray. Xullas javorcha katta bo'lmagan, normal mana shu bir yumalaroq teragimizni chiqarib yuborsak bo'lar ekan. Iltimos ko'ramiz. Harakat qilamiz agar iloji bo'lsa. Endi hozir bundan keyingi video nimalarimiz ham bor, dravilkalarimiz ham bor, ularni ham ko'rsatamiz. Mana teragimiz qalinligi vaqti azob bilan chilar mana teragimizni ko'ringlar, qalinligini qarang, qanchalik qalin. 10 sm bo'lsa kerak aylanasi diametri. Ko'proq. Mana shu narsani 10-15 sm borib bormaydi. Primerni o'zlaring mana ko'ringlar, kommentariyga yozib olasizlar qanchaligini. Qaranglar qaysi darajaga olib kelib qo'yganini, maydalab,
molgiyam qo'ygan yevorsa bo'ladigan darajaga olib kelib beryapti. Mana yem qilib tayyor qilib beryapti. Bu apparatimizning yaxshi tomoni hozir akamizga qiynalib olmaydimi bu apparat desek, tera qiynalib olsa qiynalib oladiki bu apparat qiynalib olmaydi. Haqiqiy mana samolyotimizning motori qo'yilgan bilmayman. Tezlikni ham ko'rdingiz qanaqa tezlik. Tezligimiz ham zo'r. Xullas bu apparatimizning yaxshi tomoni namli narsa qo'yasizmi, solasizmi unga, quruq narsa solasizmi, bunaqa teray solasizmi, farqi yo'q. Любой narsani yeb tashlaydigan apparatimiz ekan, ba'zan chiroyli qilib parandalarimizga, molimizga, qo'yimizga, chorvamizga juda ham chiroyli qilib yem tayyorlab beradigan apparatimiz ekan. Buni puli nech pul endi? Buni kelishilgan holatda qilib beramiz. Buni kelishilgan holat chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Kelishtirib qilib beramiz. Ha, nima ishlab chiqarishlarga qarab turib, katta kichik qilib. Katta kichik. Yasab beriladi. Aniq aytsak, u yerdagi talab boshqacha holatda, boshqacha. Ha, naqd to'g'ri kelib qolishi mumkin. Gap to'g'ri kelmay qolsa, ijolat. Shuning uchun video opsiyasi nomiga aloqa qilib ko'rasizlar, iloji boricha kelishtirib, chiroyli qilib qilib beradilar akamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmati bor. Xo'p, endi keyingi hozir bundan ham ko'ra kattaroq apparatlarimiz bor. Universal drabilkalarimiz, ularni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana endi hozir ustam akamiz o'zlari tushuntirib beradilar. Bu kattaroq apparatimiz, abiyom kattaroq chiqarib beradi. 11 kilovat, 3000 abarot. 11 kilovatli motor, 3000 abarot. 2 xil bunkeri bor. Bu dom bunkeri. Dom bunkeri. Bu hashay bunkeri. Xohlasa bitta bunkerda ham dom ham hashay chiqadigan qilib beramiz. Hammasi kelishuv asosida qilib berilaveradi. Shu asosida qilib beramiz. Mana chiqadigan mahsulotlarimiz, mana somon to'pon darajasiga olib borib berdi. Mana yerda 30 sekundda bitta press mana shu holatda chiqdi. Bu mana Makkaning sotasidan chiqqani. Makkaning sotasi bilan. Sotasi bilan. Mardagini shuni tashlaysizlar bunga, bu farqi yo'q. Qoptimiki qo'yib qo'ysa bo'ldi, qoplab beradi. Tagida mana aralashib ham ketibdi. Bug'doy ham bor edi. Mana. Bug'doy ham chiqarilgan. Bug'doy mana. Kepay darajasiga olib kelib bergan. Bundan mayda setka qo'y, bunda 3 litr setka turibdi hozir. Hozir ichida o'zida 3 litr setka turibdi. 3 litr setka turibdi. Mana 3 litr setkamiz. Bundan maydaroq qo'yilsa qo'yga bo'laveradi. Molga bo'lmaydi. Yo'q, molga bo'lmaydi bu. Molga bo'lmaydi. Qo'yga bo'laveradi. Qo'yga, quyonga, tovuqqa, granulaga, nimaga bo'laveradi. Zo'r xizmat qilib beradi. Endi bundan ham mayda setkamiz bor. U setkamiz qo'yiladigan bo'lsa, u molga bo'laveradi. Unda darajasiga chiqazib beradi. Unda darajasi chiqarib beradi. Tezlik bir qop kelmasdan 1.5 minut. 1.5 minutda bir qop 35-40 kilo bug'doy chiqadi. 1.5 minutda 35-40 kilo bug'doy chiqarib beraveradi. Makkani qancha chiqarib beriladi? Makkani farqi bir xil. Undan 1.5 minut atrofida bir qop makkani ham chiqarib beraveradi. 1.5 minutda chiqarib tashlaydi. Bu apparatimiz ham iloji boricha narxini kelishtirib chiroyli qilib beradilar akamiz. Bemalol video opsiyasi nomiga aloqa qilib ko'rasizlar. Endi bundan ham kattaroq apparatimiz. Artilleriya, og'ir artilleriya, pushka. Pushka degan nomli. 3000. 11 kilovatga 3000 abarot. Asosiy vazifasi hashay chiqarish. Hop, biz bunga o'zgartirdik. Qo'y fermalar uchun don chiqarsa ham bo'ladi. Donni hozirgi holatda chiqarib beradi, lekin molga pishirib berish kerak donni. Kepak qilib bera olmaydi, mayda qilib. Buni olib qo'yish. Bitta pressga 30 sekund. 30 sekund bitta pressga maydalab beradi. Yer yong'oqlarni 15 sekund, 20 sekund. Somon 30 sekund o'tib ketadi. Bu tomondan tashlasak, bu tomondan chiqarib berar ekan. Mana, yer yong'oq qo'yani ko'ring. Mana. Bu yer yong'oq poya. Poya butun qolmagan. Mayan darajaga kelgan. Mana tagida somonimiz. Mol qo'yga bemalol ichi namlab turib bersa bo'ladi. Bersa bo'laveradi. Granulyatorga solib, granula qilib chiqarsa ham bo'laveradi. Tayyor mana yemimiz. Granulyator stanoyini yasab beraveradilar, faqat qilishsa. Granulyatorni ham yasab beraveramiz. Asosiy biz mana ishimiz drabilka, mana yem mashalkalar. Hop, shakarni novot pudra qiladigan drabilkalar ham qilib beraveramiz. U yo turibdi, tayyor bo'lmagan. Chorva sohasi ketadigan любой drabilkani akamiz yasab beraverkanlar. Mishalka drabilka любойdan yasab beraman deyaptilar. Farg'ona deyman. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Toshloq mahallasida bu joyimiz. Video opsiyasi nomini yozib qo'yaman. Agar sizlarga videomiz ma'qul bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga kamiki o'stib bo'lsa va plus keyingi videolarimizda qanaqa stanoylar chiqarishligimizni xohlayapsizlar, qanaqa stanoylar ko'rgilaringiz kelayotgan bo'lsa, shularni yozib ketsalaring, iloji boricha sizlarning kommentariyalaring bo'yicha video chiqarishga harakat qilamiz. Doimo sog' bo'linglar. Bundan ham foydali, bundan ham qiziqarli videolarda ko'rishguncha.